Ansuraki bugun 1-oktyabr, ustoz va murabbiylar kuni. Ertalabdan bayram, ertalabdan men ham qo'ng'iroq qilib ustozlarimni tabrikladim. Ular ham xursand bo'lishdi, o'zlarining ustozlarini tabriklash uchun qo'ng'iroq qilishdi. Nimagadir hammalari sizga qo'ng'iroq qilishdi, ustozlar kuni bilan tabriklash uchun. Biz ham ustozmiz. Ustozsiz albatta. Endi siz ham ustozlaringiz bor, ularni tabriklashingiz kerak. Albatta, albatta. Shuning uchun bugun birgalashib MTV Show dasturi orqali biz o'z ustozlarimizni ular, o'z ustozlarini ular, Mansur aka, Mansur aka esa o'zlarining ustozlarini hammani bayram bilan tabriklaymiz bugun. O'zbekiston xalq artisti Mansur Toshmatov bugungi MTV Show dasturi mehmoni. Bayramingiz bilan tabriklayman. Sizni ham. Rahmat. Rahmat sizga. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, aziz yurtdoshlar, aziz ustozlar, aziz murabbiylar. Barchangizni yana bir bora ko'rib turganimizdan xursandmiz va bugungi bayram bilan barchangizni butun MTV Show ijodkorlari nomidan tabriklaymiz. Doston aka nomlaridan emas. Doston aka alohida o'zlar tabriklaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hammangizga xayrli kech. Mana MTV Show ko'rsatuvi yana bir bor xonadoningiz mehmoni. Mirshakar aytganlaridek bugungi ustoz va murabbiylar kuni bilan chin yurakdan, chin qalbimizdan sizlarni muborakbod etamiz. Baxtimizga sog'-salomat bo'linglar. Bizdek shogirdlarni yetkizdingiz. Bizni farzandlarimizni ham o'qishsa hech qachon charchamang. Sizlarga kuch-quvvat tilaymiz. Kuch-quvvat, uzoq umr hamda metindan asab tilaymiz. Albatta. Chunki eng muhimi o'qituvchiga baribir asab tilash. To'ppa-to'g'ri. Bu bolalarimiz bilan ishlash juda ham qiyin masala. Sizga o'zingizga o'zingizni bolalaringiz bilan ishlash qiyin. Menga o'zimga o'zim bolalarim bilan ishlash qiyin. Siz u meni bolalarimni hammasini bir joyga yig'ib ishlash endi bilmadim u qanchalik. Dahshat, dahshat. Gapirmang. Gap bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun sizlarga o'sha metindan bardosh tilaymiz degani bekorga emas. Mirshakarni to'ppa-to'g'ri aytyaptilar. Chunki men eng noqulay o'quvchi bo'lganmanda, eng o'qituvchilar yomon ko'radigan o'quvchi bo'lgan bo'lsam. Nimaga noqulay? Chunki hozir hamma o'qituvchilar eslashsa kerak bo'ladi-ku, orqa partada ham emas, o'rtaroq partada qayerdadir o'tiradi-da, hammani darsdan chalg'itib o'tiradi, bir narsa gaplar gapirib. Lekin o'ziga gapira olmaysiz, chunki yaxshi o'qiyapti-da bechira. Baqasi joyida, lekin uni deb hamma o'qiyapti, hamma kulib turibdi, to'r o'rningdan chiqib ket, qaytib kelib yana uzr, yana o'tir, yana tur, o'sha men bo'lganman. Chunki hozir eslasam agar butun o'qituvchilarimdan uzr so'rayman. Agar rostdan ham hozirgi ahvolim o'sha payt bo'lganda, pastroq gapirgan bo'lardim. Endi gapirmasdan ham bo'lmaydi, yosh bolasiz, aka jim o'tira olmaysiz darsda baribir. Men ham xuddi sizdagi o'quvchi bo'lganman, lekin meni qo'yishmagan hammani nima qilishga, xalaq berishga. Nimaga? Chunki o'qituvchimiz oldidagi partaga olib kelib, oldilariga o'tkazib qo'yganlar-da, jim o'tirsin deb. Hozir men ham gapiraverardim-da. Oldidagi partani bilasizmi, yana bitta tomoni bor. Nima tomoni? Agar mana misol uchun men maktabda ko'zoynak taqqanimdan keyin uni ko'z yaxshi ko'rmas ekanda birinchi partaga olib kelib qo'yishganda. Keyin men ham birinchi partadagi yaxshi o'qiydiganlar bilan o'tirishga majbur bo'lganmanda. Lekin boshqa tomondan uni ko'zi yaxshi ko'rmasa endi ko'zoynagi bor. Endi uni ko'zi hammanikidan yaxshi ko'ryapti-da. Endi uni bemalol orqa partaga qo'yib qo'yaversa bo'ladi-da. Yo'q, hamma ko'zoynaklar birinchi qatorda o'tirardik birinchi partada. Xullas, o'shanda qanchalik qiynagan bo'lsak ham toqat qilib bilim berib bugun mana sizlarni mana shu yerdan tabriklashimizga sababchi bo'lgan barcha ustozlarimizga bayram muborak bo'lsin deymiz. Muborak bo'lsin. MTV Show boshladik, mazza qiling, marhamat. Demak, har doimgidek ustozlarimizni tabriklab oldik. Ana endi yangiliklardan boshlaymiz. Marhamat, qani. Doston aka, men sizni ham tabriklayman bugungi bayram bilan. Nimaga? Endi sizdan ham ancha-muncha narsa o'rganganmiz. Yo, endi mayli, rahmat kattakon shunchalik.
Rahmat sizga. Minnatdorligimizga rozi bo'ling. Salomat bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Sog'-salomat bo'ling. Men xursand bo'laman. Mabodo mendan bir narsani o'rgansangiz. Ya, albatta. Endi yaxshi narsami, yomon narsami, u boshqa masala. Lekin ancha narsalar o'rganamiz. Bunisini kelishib olamiz. Bunisini kelishib olamiz o'zimiz. Ya, haqiqatan agar bir inson sizni nimandir o'rganishiga sabab bo'lgan bo'lsa, qaysidir ma'noda u ustoz bo'ladi. Albatta. To'ppa to'g'ri gapingiz. Shuning uchun hammamiz kimgadir ustoz bo'lgan bo'lishimiz mumkin. Hammamizni tabriklaymiz bu bayram bilan. Ha. Lekin ustozsiz ham bir narsalarni o'rganib oladigan odamlar bor ekan. Qani, kim ekan o'sha odamlar? Vietnamlik bolakay. Le Nguyen degan bola, Bao, yana bitta qo'shimchasi bor ismida. 2 yoshida tili chiqqan va o'shandayoq u o'z ona tilida emas, balki ingliz tilida gapira boshlagan ekan. Eng qiziqarlisi oilada hech kim ingliz tilida gapirmaydi, inglizcha so'zlar ham aralashtirib gapiradigan odam yo'q oilada. Bitta o'sha bolakay 2 yoshda inglizcha gapirib tili chiqqan ekan. G'alati narsalar bo'lib turadi. Kim tushunmagan boshida bolakay, ona degan, ota degan, lekin hammasi ingliz tilida, hech kim tushunmagan uni so'zlarini. Nima deb gapiryapsiz bu bola deysizda? Bola-da bolaning gapiga tushunmaysiz. Boshdan u a deganda, misol uchun balki u boshqa tilda gapirayotgandir. Biz ham bilmaymiz, o'zbekchani o'rgatgandan keyin tushunamiz-ku. To'g'ri. Keyin qo'shnisining qizi ingliz tili kursga borar ekan. Ha. Kelib ozgina qarab turib aytgan ekan, bu ingliz tilida gapiryapti. Juda ham toza, sof ingliz tilida gapirayotgan ekan 2 yoshli bola, lekin hozirgacha hech kim bilmaydi. Qanaqa hozir bola ancha katta bo'lib qolgan, ingliz tilida yozar ekan, o'qir ekan, lekin o'zini ona tilini o'qishga, yodlashga qiynalyapti, lekin hech kim bilmaydi. Nimaga u aynan ingliz tilini biladi hozir? Hozir olimlar ham bosh qotirayotgan ekan, qanaqasiga oilada hech kim ingliz tilini bilmaydi, bu bola biladi dedi. Qiziq narsalar bor hayotda, tavba qildim. Qanaqasiga o'rgangan bo'lishi mumkin? Ajab kutilmagan hodisalar deydi-yu. Manimcha lekin kimdir biladi u nima uchun inglizchani bilishini. Bilib bo'lmaydi lekin. Aytmayapti faqat olimlarga. Ani Latifa bo'lardi-yu, bittasi qora tanli chaqaloqni olib kelsa uyiga, o'zi 9 ta bolang bor, bunisini nima qilasan, katta bo'lsa bolalarimga inglizchani o'rgatadi deydi-ku. Demak, u unchalik kulgili emas ekan, shunaqa bo'lishi mumkin ekan rostdan ham. Demak, bu shunaqangi xabar. Agar bolangiz sizga tushunarsiz nimalardir deyotgan bo'lsa, u gapirishni bilmayapti deyishga shoshilmang, balki bolgar tilida nimadir deyotgan bo'lishi mumkin. Boshqa biror tilda. To'ppa to'g'ri. Xo'sh, ana endi Smurflar haqidagi multfilm ko'rganmisiz? Ko'rganman, albatta ko'rganman. Farzandi bor odam borki, hamma multfilm bilan bilsa kerak. Ko'm-ko'k odamchalar. Hayotdagi Smurf ota degan yangilik. AQShning Oregon shtatidan bo'lgan Paul Carson ko'p yillar davomida teri kasalligi bilan kurashib, kumush eritmasini qabul qilgan. Doktor yozib bergan bo'lsa kerak endi. Xo'sh. Kumush eritmasini qabul qilgan, xastalik chekingan bo'lsa-da, teri hujayralarida to'planib qolgan kumush zarrachalari teri ranglarini ko'kimtir tusga kiritgan. Demak, dori ichib o'rgan, tuzalgan, lekin terisi ko'karib qolgan odamni. Shundan keyin butun mahalla ko'y atrofdagilar Smurf ota deb chaqirishni boshlagan ekan. Rostdan ham ko'karib ketar ekan. Kumush foyda-yu, lekin rangi ta'sir qilishi mumkin ekan. Keyinchalik esa Paul kasallikdan to'liq davolangan, lekin afsuski, yurak xastaligidan vafot etgan, lekin uni haligacha hamma tabassum bilan Smurf ota deb eslayotgan ekan. Mana shunaqangi bir xabar. Kumush demak ko'kartirar ekan, buni bilib qoldik. Agar biror kishini ko'chada ko'zi ko'kargan holda ko'rsangiz, u albatta urushgan bo'lishi shart emas kimdir. To'g'ri. Kecha kumush ichgan bo'lish kerak emas. Yoki kumushga ko'p qaragan bo'lishi mumkin. To'g'ri. Yoki kumushni deb kaltak yegan bo'lishi ham mumkin. To'g'ri. Har xil vaziyat bo'ladi-yu baribir. Xo'sh. Odamzodam g'alati. Oldin bir narsani o'ylab topadi, nimadir qilaman deb, keyin o'sha narsani qilish yoqmaydi, uni o'zi bajarishga majbur qiladigan mexanizm o'ylab topishadi. Hozir tushuntirib beraman gap nima haqida. Kubik Rubik degan narsa bor. Buzasiz, yig'asiz. Ma'nosi shunda, sizga yig'ilgan holda sotishadi, siz uni buzib, boshqatdan yig'ishingiz kerak. Xo'p. Ma'nosi shunda, shuning uchun o'ylab topilgan. Lekin yaponiyalik muhandis o'zi yig'iladigan Kubik Rubik ixtiro qildi. Nima kerak bor uni? Siz buzib qo'yasiz, o'zi yig'iladi. Yaponiyalik muhandis Kubik Rubikni o'zi yig'adigan algoritm o'ylab topadi va mexanizmni ishlab chiqadi. Mexanizm detallarini esa 3D printerda chop etgan holda qurilmaning ishlaydigan prototipini yasaydi. Ma'no nimada bilmadim. O'zimizni algoritmli odam ekan deyapmanmi? Algoritmini topdi deyapsizmi? O'zimizni algoritm turadimi? Xullas, yangiliklarimiz mana shular. O'zimiz algoritmdagi turadigan okay, ixtiro qilgan ekanlar. Mana Kubik Rubikni nima uchun bu narsa yasaldi, nima uchun ma'lum bir ixtiro o'ylab topildi, nima uchun nimadir kashf etildi degan savollarni ko'pincha o'zimizga berishga majbur bo'lamiz, chunki olimlarni har doim ham tushunishimiz qiyin. Lekin hozirgi sahifamizda nima uchun sizga kerakligi va qayerdan xarid qilishingiz mumkinligi hammasi aniq aytib o'tiladi. Reklama Milliy telekanalda, marhamat.
Dasturimiz avvalda barcha ustozlarni bugungi bayram bilan tabrikladik va turgan gapki bugungi mehmonimiz ham bevosita bayram kayfiyatiga mos bayramni davom ettiradigan inson bo'lishlari kerak edi va biz shunday mehmonni topdik aziz do'stlar. Doston aka, menimcha tanlovda umuman adashganimiz yo'q. Albatta. Chunki ko'plab shogirdlarni yetishtirib chiqargan ustoz san'atkor va ularning shogirdlari har biri sizni bizning qalbimizdan joy olgan o'z o'rniga ega san'atkorga allaqachon aylanib ulgurishgan. MTV Show dasturining bugungi mehmoni O'zbekiston xalq artisti Mansur Toshmatov, marhamat kutib oling. Assalomu alaykum, xush kelibsiz Mansur aka. Assalom. Xullo, rahmat. Avvalambor bayram bilan sizni tabriklaymiz. 1-oktyabr ustoz va murabbiylar kuni bilan. Ana undan keyin Goals 60+ loyihasida birinchi bosqichdan o'tdingiz. Balki keyingi bosqichdan ham o'tgandirsiz, lekin hali bizga xabarimiz yo'q, televizordan ko'rsatishmadi. Shuning uchun birinchi bosqichdan o'tganingiz bilan sizni tabriklaymiz. Rahmat. Rahmat. Mana bugun ajoyib bayram. Endi u bayramga bizga ham aloqasi bor, chunki mana men ham juda ham ko'p shogirdlar yetishtirdim, ularni o'rgatdim, o'qitdim, tarbiya qildim. Qisqasi, barcha mana shu hozirgi televizor yonidagi qarshidagi aziz do'stlarimizni shu bayram bilan tabriklab, mana shu ustoz murabbiylarimizga hammasiga sog'lik, salomatlik, uzoq umr va omad tilab qolaman. Va sizga ham xuddi shu tilaklar. Rahmat. Sizni ham tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Ana shu loyihaga kelsak, endi mana shu hozir sahnaga kelyotganda mana shunday shunga o'xshash hayajon bo'ldi. O'sha golsda chiqqanda shu hozir eslayman juda ham. Albatta o'zingiz juriyda o'tirganingizda bir boshqa gap, endi sahnaga chiqib lekin men shunday bir qandaydir bir chegaradan o'tdimki, mana shu o'zimga oddiy bir dasturda qatnashayotganday tasavvur qildim-da, shunchaki chiqaman, shunday chiqaman, ashunda aytaman, shu qaytib ketaman. Lekin albatta mana shu davrada nastavnik, ya'ni murabbiy ustozlar o'tiribdi. Ana shular ustozlarning ichida Lev Leshenko, Rossiya Federatsiyasi xalq artisti. Albatta, u ustoz murabbiy, bizdan yoshlari ham katta. Mana shu ustozni qo'liga tushdik. Qo'liga tushdik. Guruhiga emas, qo'liga tushdik insonlar. Men u loyihaga borganim sababi, ya'ni shu narsaga qo'l urgan sababi shuki, mana shu loyihani yo'nalishi mana shu 60 yoshdan yoshi katta bo'lgan xonandalar ishtirok etar ekan, mana shu men o'zimcha o'yladimki, mana eski bir do'stlarim yoki mana kasbdoshlarim chiqar ekan, mana shularni ko'rish uchun bir didorlash uchun mana shu narsa bahona bo'ldi-da. Ashyolar tanlashda nimaga e'tibor berdingiz? Chunki shaxsan men kutmagandim bu qo'shiqni. Endi bilasizmi, u ashyolar tanlayotganda faqat o'zingiz tanlamas ekansiz. Mana shu yoningizda bir 4-ta 5-ta redaktorlar bo'lar ekan. Golis tomonidan. Ular maslahat berishadi. Bir necha qo'shiqlarni eshitib ko'ramiz. Shularni sizning ijroingizda. Ijroimda. Mana shu narsalarni tajriba qilib ko'rib, ozgina bir eksperiment qilamiz yoki bir eshitib ko'riladi. Ana shundan keyin u golsga yetguncha bir ancha chig'iridan bir o'tdik. Demak, siz uydan shularni yodlab chiqib aytmayapsiz yo'q deb. Yo'q. Ancha narsa bor orada. Orada nima deydi? Eshitirishlar bor. Ya'ni eshitib olishlar bor. Nima deydi? Casting. Casting. Haqiqiy casting. Ana shunday birinchi castingda 400 ta
xonanda qatnashdi birinchi kastingda. Ana shunda men ham qatnashdim. Raqam bilan. Raqamlarni taqib qo'yar ekan. Shu raqam bilan chiqar ekansiz. Yoshlikni eslaysiz. Yoshlikni eslayman. Va kulgim keladi. 290 nechinchi ham bo'lib chiqdim. Lekin mana shu men tengqurlarim bo'lgan uchun o'shalar bilan hazil-huzul bilan chiqib ketdik mana shu tanlovdan. O'sha tanlovdan 52 yaqin xonanda qoldi. Undan keyin 16 400 400. Demak, ancha narsadan o'tish kerak. Juda ham bir nima deydi, katta bir imtihondan o'tish kerak ekan. Siz kastingdan o'tganingizdan keyin ham to syomka jarayoni boshlanguncha, demak, yana 2-3 redaktor siz bilan o'tirib, ashulalar tanlab, shu haqiqiy bir jarayon bo'ldi. Katta konveyer. Katta konveyer bo'ldi. Juda ham katta konveyer. Lekin hozir ana avvalambor ustoz sifatida sizni taklif etdik. Rahmat. Va bitta ajoyib surat bor bizda. O'h. Hozir bekorga aytmadim. Golosda o'zingiz endi ishtirok etayotgan bo'lsangiz ham shogirdlaringiz ancha oldin ishtirok etishgan. Va qaysi biri ko'proq hozir bu surat haqida gapirsamiz, qaysi biri ko'proq siz uchun hayajonli bo'lgan? Shogirdlaringiz ishtirok etishgandami, siz sahna ortida turib kutganingizda yoki o'zingiz ishtirok etganingizdami? Albatta, shogirdlarim ko'rik tanlovda ishtirok etayotganda, men har birida men juda ham bir har bir dasturida ham juda ham qattiq hayajonlanardim. Suratdagi qizlarimiz endi hozirgi qizlarimiz endi kap-katta ayol bo'lib qolishgan. Ancha davr o'tib ketdi. Qarangki, 20 yil o'tibdi. Ana shu yilda Sideris guruhi tashkil bo'lganida yangi o'shani hozir Sevara nazardan tashqari qolganlar Sideris guruhi. Yaqinda mana kecha o'tgan kunda Sevaraxon Londondan qo'ng'iroq qilib mani man o'sha loyiha bilan tabriklab, mana bayram bilan tabriklab ancha kulishdik. Qizlarimiz bilan, shogirdlarimiz bilan hozirgacha ko'rishib turamiz. Ularni aloqalar bor. Aloqalar bor. Ularni nima deydi? Ularni farzandlari mana shu nevara bo'lib qolgan. Mana shu rasmdagi Sideris guruhi. Sideris guruhi. Sideris guruhidagi qizlardan bitta Sevara Nazarxonni ko'rib turibmiz hozirgi kunda. Boshqalar qo'shiq aytmay ketishdimi? Endi qo'shiq aytmayapti. Bir qizim bir qizimiz bor. Ichida ashuladan dars beradilar. Hozirgi kunda. Hozirgi paytda. Qaysi birlar? Endi buni tanib olish kerak. Zarina xon. Zarina. Hozir bular katta domla. Undan keyin deylik Dilixon mana o'rtada turibdilar. Dilixon kamera orkestrining sozandasi. Skripka bo'yicha skripka chaladilar. Muzikaga aloqalari bor. Lekin Ranoxon endi hozir biznes bilan shug'ullanadilar. Ular ular bu ikkalasini hozir qolgan ikkalarini homiylari bo'lishlari ham mumkin. Bo'lishi mumkin. Chunki yaxshi guruhda baribir bitta biznesmen bo'lishi kerak. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Demak, bular hozir musiqa bilan shug'ullanmayapti. Shug'ullanmaydilar. Endi mana shunaqangi shogirdlarni chiqargansiz. Bundan g'ururlansangiz bo'ladi albatta. Albatta, albatta. Endi mana xalqaro tanlovlarga ham tayyorlantirgansiz-da ko'p shogirdlaringizni. Xalqaro tadbirlarga, tanlovlarga tayinlantirayotganda nimalarga ahamiyat berasizlar? Qanaqa kechadi u? Nimalar shu qiziq menga? Endi menga farqi yo'q. Xalqaro ko'rik tanlovga tayinlaymizmi yoki o'zimizdagi bo'layotgan ko'rik tanlov u narsalarga ahamiyat faqat shu ahamiyat berayotgan joyi shuki, sifati zo'r bo'lishi kerak, yaxshi bo'lishi kerak. Ya'ni qo'shiqlarni yaxshi o'ziga mos qo'shiqlarni tanlab bilish kerak va ular ijro etayotganda yaxshi ijro etish kerak. Yaxshi yaxshi hamki nima deydi, yuqori darajada ijro etish kerak. Degan ovozi tayyor bo'lib turish kerak. Uni nima deydi, raspevka qilib tayyor chaqlash kerak ovozni har kuni. Undan tashqari ko'pchilik yoshlarimiz mana shu sahnaga chiqishni ham o'rganish kerakda. Sahnaga chiqib mikrofon olguncha bir qandaydir bir vaqt o'tadi. Ana shu jarayon esda odamlarning esida qoladi. Juri hay'ati mana shu narsalarga ham e'tibor beradi. Sahnada paydo bo'lganidan boshlab, demak, u xonanda artist. Sahnani tark etgunicha, demak, har bir qadami, har bir qiladigan harakati rejalashtirilgan bo'ladi. Rejalashtirilgan bo'ladi. Endi mana shogird olishda nimalarga ahamiyat berasiz? Masalan, bir yosh xonanda sizga telefon qilib, Manzur aka,
Menga juda ham bir qattiq sizni yordamingiz kerak. Siz menga ustozlik qilishingizni xohlayman. Shunga meni siz tayyorlantirsangiz faqat desa bo'ldi deb darro xob deb qo'ya qolasizmi yoki bir o'zingizni qanaqadir oldiga qo'yilgan bir talablaringiz bormi? Endi yosh qanaqa bo'lishidan kattami kichikmi unga qaramasdan baribir qo'ng'iroq qilgan, menga murojaat qilgan odamni albatta men qabul qilib uni eshitishga birinchi avvalambor birinchi eshitib ko'raman. Ovozini, sluh, ya'ni mana shu eshitish faoliyatini yoki ijrosini qo'shiq etib aytib beradimi yoki arpejioda, fortepianoda eshitib olamizmi? Ana shu narsalarni albatta har bir menga ana siz aytgandek murojaat qilgan odamga hammasiga e'tibor beraman. Masalan, endi siz qanaqa hisoblaysiz? Avvalambor istidodmi yoki istalgan odamga majburlab bo'lsa ham o'rgatsa bo'ladimi? Endi avvalambor tabiatdan har bir insonga ovoz berilgan. Uni qay darajada uni qo'llana oladi yoki qo'llana olmaydi, shuni nima deydi, isbotlash kerakda, eshitib olish kerak. Agar o'sha ovoz bilan shu ovoz bilan ashla ayta olsa, yaxshi ashla aytsa, shunga e'tibor beramiz. Iste'dod bo'lish kerak. Agar xohish bo'lmasa-chi o'zida? Xohish bo'lmasa hech nima bo'lmaydi. Ya'ni endi to'xtang. Hozir mana yozilgani bo'yicha siz bolaligingizda to'garakka bormaslik uchun kerak bo'lsa sozlarni buzib qo'yib, bahona qilib bormagan paytlaringiz ham bo'lgan ekan. Ya'ni xohish, unaqa zo'r xohish bo'lmagan. Qanaqa shpionlar sizga anaqa qiladi? Bu haqiqatdan to'garak emas. Mana maktabga 7ta o'g'il, endi farzandlar 7tamiz esa oilada. O'sha 7ta farzandning ichidan faqat meni muzikaga berishganini qarang. Siz nechinchisiz? 7tadan 3-chisi. 3-chisi. Endi qarangki 6-7 yoshdaman. Men skripkaga muzika maktabga berishgan. Endi men ko'chada futbol o'ynagan yaxshi emasmi o'sha paytda? Aka-ukalar futbol o'ynayapti. Aka-ukalar hamma tengdoshlarim futbol o'ynayapti. Men o'sha kichkinagina skripkani olib, notalarni olib muzikaga ketyapman. Endi u qiyin masala. Ya'ni yosh bola uchun muzika bilan shug'ullanish o'zingiz bilasiz. Agar ayniqsa skripka juda ham nima deydi? To ovoz chiqarguncha qancha qiyinchiligi bor. Turvol haqiqatan juda ham qiyin bir muzika asbobi. Uni o'zlashtirish uchun kechayu kunduz futbol yodda tursin, televizor ham ko'ramiz, hech nima qilamiz. Faqat shuni cholish kerak, ertalab turasiz, cholasiz, kechqurunga. Hattoki u yodda qolsa, borgim kelmasa, smichoklarni sindirardim bahona topishga. Bormaslik uchun. Mana yozilgan skripkani buzib, bahona qilib bormaslik uchun. Endi bizda muzika maktabimizda direktori ajoyib bir kompozitor Sharif Ramazonov bo'ladilar. Ana shu inson menga hazillashlar, askiya qilardilar. Qattiq qo'lamasdilar, yumshoq gapirib, mana shu musiqaga bo'lgan qiziqishni yoki muhabbatni ko'paytirardi. Ko'paytirib, tarqib qiladilar shu narsani. Demak, uyg'ota olgan. Siz bo'lmasa ham baribir muhabbat uyg'otish kerak. Uyg'otish kerak albatta. Hozir artist haqida gapirganimizda sahnaga chiqqan birinchi qadamidan boshlab to sahnani tark etguniga qadar har bir harakat, har bir element hisobga olinadi dedingiz. Va bizda bitta yana ajoyib suratingiz bor. Kim yordam bergan sizga yoki o'zingiz tanlaganmisiz? Qayerdan oldinglar bularni? Bizda bo'ldi. Yo'g'e. Internet. Internet hamma sizni fanatlari yig'ilgan. Har xil rasmlar. Rahmat. Lekin bilasizmi, bu suratni Hindistonda olganmiz. Hindistonda New Delhi shahrida mana shu qandaydir bir obraz, ya'ni sahna uchun tanlangan. Sahna uchun tanlash, keyin ancha-muncha tanlab, keyin oxiri o'yladimki, kincha qo'shig'ini ayta olmayman yo'qmi deb kim o'ylanib olmaganman shu narsalarni qarang. Olmagansiz demak. Tanladingiz. Mana hozir hammasi zo'r kiyim yarashgan harakatlar bor.
Men hincha ishlay olmayman-ku. Sekin hammasini qo'yib, hincha ishlay olmayman. Men sizga Govus 60 plus loyiha ishtirokchisiga aylandingiz. Bu loyihada sizga omad tilaymiz. Hali g'alaba bilan qaytsangiz, Xudo xolisa, siz bilan yana bir bor butun Govus ichidagi hamma ikir-chikirlarni aytib berasiz degan umiddamiz, chunki bu g'ancha narsani bilib oldik. Rahmat. Haqida. Ana endi bizda o'zimizning ovoz 60 plus degan bitta konkurs o'ylab topdik siz uchun. Kichkinagina konkurs. MTV show'da. Joyi yo'q, faqat MTV show'da. Sizga 60-yillar va undan keyingi hitlarni qo'yib beramiz. Siz shunchaki topishingiz kerak bo'ladi. Ijrochini va qo'shiq nomini. Harakat qilib ko'ramiz. Harakat qilaman. 60-yillar qo'shiqlari. Demak, MTV show dasturida ovoz 60 plus. Marhamat. Ovoz 60 plus boshladik O'zbekiston xalq artisti Nazir Toshmatov bilan. Demak, sizga hozir 60-yillar hitlarini qo'yib beramiz. Siz qaytarib o'taman, muallif hamda qo'shiq nomini topishingiz kerak. Lekin men aytib qo'yishim kerak, 60-yillar men juda ham kichkina edim. O'sha hammasi hisobga olingan, chunki agar 80-yillar hitlarini qo'yganimizda siz hammasini topib tashlardingiz. Balkim shuning uchun biz aynan 60-yillar tanladik. Demak, marhamat. Juda ham mashhur inson. Qaltiraydigan tizzalari bilan mashhur bo'lgan odam. Elvis Presley. Elvis Presley. Top bir qaltiraydigan. Qaltiraydigan. Qaysi ashular? Esimda yo'q, satisfaction. Elvis Presley, top to'g'ri. Elvis Presley, top to'g'ri. Masalan, bu eng oson edi. Davom etamiz, keyingisi marhamat. Глаза мои не видали. Эх, мороз, мороз, кино данку, хозяин тайгима, Золотухин. Кожик номы тоуры, идрачи. Золотухин. Золотухин. Исмляры. Золотой Джон, Золотухин. Золотухин. Исмляры. Исмляры. Ismlarini eslamasam kerak, Zolotukhin. Valeriy. Valeriy. To'ppa to'g'ri javob. Valeriy Zolotukhin, Oy Maroz. To'ppa to'g'ri. Ikkinchi to'g'ri javob va navbatdagisi marhamat. Agar buni topolmasangiz, hozir yaqin kelajakdagi rejalaringiz o'zgarib ketishi mumkin. Yo'q. Bo'ldi. La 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 topishingiz kerak. U kompozitori Dobrynin bo'lishi mumkin, lekin ijro etgan Lev Leshenko. Lev Leshenko, to'ppa to'g'ri, prashay. Agar topolmaganingizda biz shu bo'limni kesib Lev Leshenkoga jo'natgan bo'lardik. Demak, navbatdagi qo'shiq, marhamat. Turkchaga o'xshayapti. Turkchaga o'xshayapti. Balki turkcha turk tilida aytilgan bo'lishi ham mumkin. Xolisiz yana bir marta eshitib ko'ramiz. Turk tilida aytilgan bo'lishi mumkin. Lekin men ovozini tanimayapman-da. Yana ikkita so'z qo'shib eshitishni iloji bormi? Rahmat, marhamat. Botir aka. Botir aka. Lekin turkcha qo'shiq Botir aka. Turkcha qo'shiq. Men bilerim. Turkcha qo'shiq Botir aka. Rahmat. Birortasini topolmasligingiz kerak konkurs bo'yicha. Hammasini topib tashlashingiz mumkin emas. Mayli, keyingisini topmay qo'ya qolaman. Shuning uchun oxirgi qo'shiq. Bilsam ham indamay qo'ya qolaman. Mayli. Oxirgi qo'shiq. Eshitmasiga mayli, topmadim. Harakat qiling topishga. Harakat qiling topishga. Bo'lmasa qo'shiq muallifi juda ham xafa bo'ladilar. Marhamat. Ha,
Parara parara. Xo'sh. Topmay qo'ya qolay. Xijolat bo'lib turibman o'zim aytgan ishlarga. Yo muallif ko'ngli nozik san'atkor. Xafa bo'lib qolaylar hozir topmasangiz. Siz bilishingiz kerak. Muallif Aleksey Sergeyevich Mozhukov. Juda ham qalin mani do'stim ham desam bo'ladi, lekin juda ham ajoyib kompozitor, ajoyib inson. Juda ham chiroyli, ko'p juda ham ko'p chiroyli qo'shiqlar yozgan. Xo'sh. Aleksey Mozhukov. Ijro etyapti. Ijro etyapti, kamina qulis. To'g'ri, Mansur Toshmatov atnashdi. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu qo'shiqni zaviyotsa parus maladoy. Bu qo'shiqni o'z vaqtida Irina Panarovskaya ham aytgan. Uni talashib aytishganmiz. Demak, ikkalangiz talashib. Mansur aka, shu qo'shiq nechinchi yilda aytilgan? 78-yi. 78, 60 plus, biz aldaganimiz yo'q. 78 ham 60 dan katta. Biz hech kimni aldamadik. MTV Show dasturining bugungi mehmoni O'zbekiston xalq artisti Mansur Toshmatov bo'ldilar va dasturimizga ular ijrolaridagi ajoyib qo'shiq yakun yasaydi. Sizga katta rahmat tashrifingiz uchun. Bayramingiz muborak bo'lsa, kichkina sovg'a Milliy telekanal nomidan sizga. Katta rahmat. Rahmat. Aziz yurtdoshlar, biz esa sizlar bilan xayrlashamiz. Keyingi ko'rsatuvlargacha o'zingiz Sam Harjong.